Ikki og'iz gapim bor, agar ruxsat bersangiz. Bosh xalqimiz tufayli, siz tufayli onam 45 ga kirib birinchi marta buni Toshkentga keldilar. Mana ikkinchi qatorda o'tiribdilar, hozir meni ko'rib. Xudo xohlasa ustoz. Qanisiz? Qanisiz? Vo, qani chiqing, chiqing, keling. Keling, keling, keling. Xudo xohlasa ona mana shu konsertdan chiqib bo'ldi, siz Toshkentga aylantirib inshaalloh. Assalomu alaykum Xudo opa. Sizga mingdan ming rahmat. Shu musofirdan shu o'g'limni maniga olib kelib katta sahnada yurganiga mingdan ming rahmat aytaman. Boshim tekkingacha sizga ta'zim aytaman opajon. Xalqimizga hammangizga rahmat aytaman. Rahmat, rahmat. Tolibjon, hammasi oldinda.